Muammolar va kamchiliklar hayotimizning bir qismidir. Ba'zida ularga yechim topishda chin ma'noda qiyinchiliklarga duch kelamiz va atrofdan, yaqinlarimizdan ko'mak kutamiz. Albatta, odamlarning muammolarini o'rganish, turmush sharoitini yaxshilashga qaratilgan chora-tadbirlarga ham har qachongidanda ko'proq e'tibor qaratilmoqda. Jumladan, xalq deputatlari Toshkent shahar kengashi deputatlari hududlarda, mahallalarda odamlar bilan uchrashib, ularning murojaatlarini tinglashmoqda. Muammolarni hal qilishga ko'maklashishyapti. Yuzma-yuz uchrashuvlar orqali qilinayotgan murojaatlarning har biri e'tiborsiz qolmayapti. Fuqarolarni qiynayotgan muammolarning yechimini topishga bo'lgan munosabat, yondashuv tubdan o'zgarganligi ana shunday ochiq muloqotlarda namoyon bo'lyapti. 3 kun davomida deputat tomonidan Shayxontohur tumanidagi Ibn Sino, Shodlik, Beltepa, Yangi Beltepa, Eski Jarariq va Katta Jarariq mahallalaridagi aholi vakillarining murojaati tinglandi. Yaxshimisiz? Savollar yaxshimi? Maziz yo'qmi? Nima bo'ldi? İkide bolam var. Bolalı da nagıran. Karındaş ki dikkenimize de yaşlı da buğularımız koymaya. Çal kemperi kelamızı hemen hazır. Hiç nerfeye yaramayız. Ulayam sakır aşıp. Grijası var, bıkağı var. Ula keser. Kağaz verdi mi iki madde infark bulganızda? Var. Kesel konuda? Var. Onu pelkinke de apkalışta yende grupta birerken. Uydilarni o'ylayman de, ko'proq och qolib ketadi. Siz yotqizib beringmi, mumkin yana yotasizmi? Nima yordam beraylik? Oziq-ovqat bilan shu dori-darmonda shu. Plastikingiz bormi? Xo'jayinimda bor plastik. Ertaga qarang, plastikni rasmga olib ustamakamga berasiz. Sizga olib chiqsangiz, men o'zim rasmga olib ketasham. Anaqani kopiyasini ham doktorga berdingiz-ku? Ha. Yotaman desiz, mana yangi tashimiga yotqizamiz. O'zimiz to'laymiz pulini. Bo'ldi. Mayli. Tanjoniylar sağ olsun. Rahmat, sağ bo'ling. Rahmat. Qilinayotgan murojaatlar turlicha. Kimdir oilaviy sharoitidan va yetishmovchilikdan nolisa, yana kimdir davolanish va dori-darmon uchun moddiy yordam so'rab kelgan. Yuragiga operatsiya qilish kerak deyapti. O'shangagina mablag' kerak. Qancha? Uni dokan yetishmadi, просто kelib ana qiling, operatsiya qilamiz deshti. O'sha operatsiya qilish kerak bu odamni deb yozib berdim. Ha. Chiqmadizmi bu? Yo'q, yo'q, men hozir ishdan kelyotdim. Kelarken ishkanga endi qoldi. Olib chiqing qog'ozlaringizni. Yana qayta topshirgan bo'lishi mumkin yo'q. Qaysi qog'oz bo'lib keldi? Yenga to'xtatib o'tgan. Oxirgi o'tganingiz olib keling. Hech bir murojaat e'tiborsiz qolmayapti va muammolarni hal qilish bo'yicha aniq chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqilyapti. Odamlarning dardi va muammolari hal bo'lishigacha bo'lgan jarayon nazorat ostiga olinishi ma'lum qilinyapti. 64 yoshdamiz, Sanoat opa. Nima bezovta qiladi? Men o'zi davolangan bordi, keyin terimda allergiya ham bor. Hozir 1 yildan beri lecheniyani tashlab qo'ydim, chunki foydasi bo'lmayapti. Dardim ko'p. Bu gaplarni Ibrohim bilmaydi. Ibrohim juda dardi ko'p etdi, bilamiz. Chiqmayman, etmayman, chunki o'zini dardi ko'p etdi. Juda ham qiynalib ketdim. Men bu mittiki menga juda ham og'ir. To'lamayman, imkonim yo'q. Bitta kalsiy menga ta'sir qiladigan 180 ming turardi. Bundan bir yil oldim. 3 oy ichdim, yaxshi bo'lib ketdi-da terilarim. Yorilib, yorilib, yorilib ketadi. Bo'ldi. Aya, opaga olib kelib berasiz. Uchlada keladi bu yigit ertaga. Rahmat. Salomat bo'ling. Yaxshi bo'lib ketsin. Muammolari hal bo'layotgan odamlarning ko'zlaridagi quvonchni ko'rib, bu kabi xayrli amallar qiynalgan insonlar uchun dalda bo'lishi va ularning umidlari sarobga aylanmasligi yo'lida alohida ahamiyatli ekanligini anglash mumkin. Sababi har bir murojaat ortida inson manfaati, taqdiri bor. Asosiysi xalq roziligidir. Yordam kerak. Dori-darmon kerak. Sahil bo'lmaganlar. Yoshingiz nechida? 60. 60? Yuragingiz yomonmi? Yaxshi, umringiz uzoq bo'lsin. Bo'ldi, yig'lamang, aya hammasi yaxshi o'tadi. Biz ham bahol qudrat sizga qarashamiz, aya. Yordam beramiz. O'shan keldik o'zi. Toshkent shahar deputatlari hamma o'zini saylangan okrugida qabullarni boshlab yuborishdi. Mana men ham o'zimni okrugimga kelib bugun 22 ta fuqaro bilan suhbatlashdim. Yaqindagina bir oy davomida Toshkent shahar hokimi Jahongir Obidovich o'zlari boshlab berdilar bu tashabbusni. O'sha har bir fuqarodan o'zini muammolarini batafsil gapirib, o'sha joyida ko'pchilik yechimini topdi, qolganlari o'sha yo'nalish bo'yicha yo'naltirildi. Mana biz ham bugun boshlab yubordik. 60 ta deputat Toshkent shahar bo'ylab 3 kun davomida o'sha fuqarolarni o'zi saylangan okrugidagi aholi bilan
ularni muammolarini o'rganadi. Toshkent shahar xalq deputatlari kengashiga olib chiqib, o'sha yerdan mablag' olib, biz mablag'i shu muammolar bo'yicha yo'naltiramiz. Bu kabi qabullar to'xtab qolmaydi albatta. Odamlarning dardi tinglanadi. Bu orqali qandaydir manfaat ko'zlanayotganligi yo'q. Eng muhimi yurtdoshlarimizni qiynayotgan muammolar tez fursatlarda bartaraf etilishidir. Bu jarayonda eng muhim tamoyil xalq roziligiga erishish, inson qadrini ulug'lashdan iboratdir. G'ayrat Qurbonov, Ilyos Zamonov, Yoshlar.